Мы находимся в Урбуте. We touch, we break, make it seem like we feel the same when you love what we hate. Уважаемые подписчики, мы находимся в Урбуте. Мы пришли поздравить наших молодожен, а именно невесту Фарзону, нашу любимую мамочку Мумиру. Итак, мы сейчас скоро зайдем, книга Коран, цветы и самые нежные поздравления в адрес наших молодожен. Цветочный дом Сирень поздравляет от всей души наших виновников торжества. От имени Мухироиты, от имени Достона Зебинисо и Хайо Джона. Поздравляем. Hurmatli xonimlar va janoblar. Agar balo kelmasa, agar bir chiroyli o'z o'zlaringizga chiroyli gudros qarsaklar bo'lmaydimi? Bugun ajoyib kecha biz albatta kelinimiz Farzona xonimni chin yuragimizdan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Lekin niyatlaringiz bor bo'lsa, mana shu niyat tilaklarga erishishingizga hamisha tilakdoshmiz. Albatta assalomu alaykum deymiz hojimiz. Munira opajonimiz, qayerda Munira opajonimiz? Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Munira opa, bugun bayram, bugun to'y tantana. Mana shunday ajoyib kechada yig'ilgan mehmon va mezbonlar tush kelibsizlar deymiz. Demak, Mohira onajonimiz qayerda? Mohira onajonimiz. Mohira onajonimiz shu yerdami? Agarda mana assalomu alaykum mutasiyonlarida kelinimizni devoringizning yoniga o'tasiz. Bugun mana shunday kechamizning eng asosiy qahramonlari mana shu insonlarimizga yana bir bor chiroyli guldiroz qarsaklaringizni bersin. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin, nima deymiz, yoshlarimiz qo'sha qarisin deymiz. Nek niyatlari bor bo'lsa, mana shu niyat tilaklariga yetishiga hamisha tilakdoshimiz. Bejiz aytishmaydi, mana shu kunga yetganlar bor, yetmaganlar bor, lekin siz eng baxtli inson. Albatta mana shu sizni tabriklash uchun uzoq safarda bo'lgan Doston akamiz, Zebiniso opajonimiz hamda o'g'illari Hayotjon nomidan chin yuragimizdan tabriklaymiz onajonimizni. Hamisha baxtimizga sog' salomat yursin deymiz. Munira opa, albatta sizni ham tug'ilgan kuningiz 26 oktyabr kuni edi. Uzr, tabrikni olmading, kela olmading, lekin bugun qo'shaloq bayramdek mana shu tug'ilgan kuningizda albatta mehmon va mezbonlar bilan birgalikda o'tkazyapmiz. O'tgan ketgan bo'lsa ham tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deb. Demak, bizlar fonogrammadan foydalanmaymiz. Bizlarga mikrofon ham kerak emas. Agarda qarsaklar bo'lsa undan ham yaxshi bo'lardi. Chiroyli. Demak, matlaymiz. Yoshlarimizga uzoq umr tilaymiz. Sihat salomatlik tilaymiz. Ilohim, nekin niyatlari bor bo'lsa, mana shu niyat tilaklarga yetishga tilakdoshimiz. Albatta, Munira opajonimizga atalgan sovg'alarimiz bor. Albatta, mana shunday ajoyib gullarimizni qarsaklar ostida albatta albatta Mohira onajonimiz, bu jonimiz sizdan baxtimizga hamisha sog' salomat deymiz. Mana bu ajoyib gullarni ham hamda kelinimiz uchun bir ajoyib sovg'alarimiz ham bor. Kelinimiz mana shu ajoyib mana shunday chiroyli mehmonlarimiz marhamat deymiz. Qarsaklar bo'lmaydi mehmonjonlar. Marhamat. Mikrofon bo'lsa yaxshi edi, lekin mikrofon svet yo'q. Albatta svet yo'q, ishlamayapti. Shuning uchun biz jonli ijroda ijro etamiz, fonogrammasiz. Demak, mana shu yoshlarimizga nima tilaymiz? Hech qachon yo'llarida qolmasin deymiz. Hech qachon yo'llarida yiqilmasin deymiz. Hech qachon yo'llarida albatta yig'lamasin deymiz. Agar mabodo qolsa, faqat pul
Yo'llarida hech qachon qoqilmasin, yiqilmasin, yig'lamasinlar dedik. Agar mabodo qoqilsa, faqat pul va omadga qoqilsin deymiz. Agar mabodo yiqilsa, eng yaqin insonlarni bag'riga, sizni, mana jonlarimiz bag'riga yiqilsin deymiz. Agarda mabodo yiqilsalar, faqatgina baxt va sevinch ko'zlaridan yiqilsalar deymiz. Ilohim, boshingiz to'ydan chiqmasin. Ilohim, to'ylar to'ylarga o'rnaversin deymiz. Agarda mabodo bu jonlarimizni boshlari og'risa, faqatgina nevaralarining kulishidan, nevaralarining albatta o'yinidan og'risin deymiz. Sizga albatta mana shunday ajoyib kunlar muborak bo'lsin. Mana shu yerda yig'ilgan barcha mehmon va mezbonlar hammalaringizni xush ko'rdik. Hurmatli mehmonlarimiz, yana bir bor mana shu fursatdan foydalanib, kelinimiz Farzona oyini yana bir bor chin yuragimizdan tabriklaymiz to'ylari bilan. Mana jonimiz Munira opajon sizda, albatta Doston akamiz, Zibriso hamda Hayot akamizdan yana bir bor chin yuragimizdan tabriklaymiz. Agar mana kelmasa agar mehmonjonlarimiz o'rtani ochdik edi, boshqa mehmon va mezbonlar ham ko'rsin. Mana shunday ajoyib kunlarning albatta Allohimga shukr deymiz. O'zi yaratgan, o'zi mana shunday bizlarni albatta panohida asrayapti. Hamda keling mana shu ajoyib Qur'on kitoblarini albatta Xudoim sizni panohida asrasin deb onajonimizga yubordilar. Ilohim, onajonimizni albatta umrlari uzoq bo'lsin, sihat salomatlik bo'lsin deymiz. Mudros qarsaklar ostida mana shunday Qur'on kitoblarini ham topshiramiz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Marhamat. Buyuroyiga, marhamat. Buyuroq opajonimiz, ushlaysiz. Shu yoshlarimizga ko'z tegmasin. Hamisha jamiyatimizga, qolaversa oila a'zolarimizga, hamisha baxtimizga sog'i salomat yursin deymiz. Albatta, g'amim yo'q. Hamisha yuraman kulib. Davlatim yonimda turganin bilib, quvonchning borida g'amlarim qolib, bu dunyo turguncha turing onajon, baxtimga hamisha yor bo'ling buvijon. Nimani xohlasam muhayyo bo'ldim. Ko'zlarim quvonch nurlarga to'ldi. Birgina rahmatim aytishim qoldi. Bu dunyo dunyo turguncha turing onajon, baxtimga hamisha hamroh bo'ling deymiz buvijon. Ilohim, Xudo hammani panohida asrasin. Ilohim, yomon kunlaringiz bo'lmasin. Hamisha to'ylar to'ylarga o'rnaversin deymiz. Hamda baxtimizga farzandlarimiz sog' yursin deymiz. Ilohim, mana shu niyatlaringiz, tilaklaringiz bor bo'lsa, mana shu niyat tilaklarga erishishingizga hamisha tilakdoshmiz. Albatta, bu jonimizdan ham ajoyib kelinimizga atalgan sovg'alari bor. Mana shu sovg'alarni albatta qarsaklar ostida topshiramiz. Marhamat deymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Qarsaklar bo'lmayapti, to'y ona mehmonjonlarimizdan. Mehmonjonlarimiz, agar iloji bo'lsa, agar barchalaringiz o'z o'rningizni egallab olinglar. Marhamat deymiz. Hamma o'z o'rnini egallab olsa, agar hammasi joyida bo'ladi. Hammalaringizga rahmat deymiz. Marhamat, hamma o'z joyini egallab olsin deymiz. Onajonimiz, mana qarang, bugun eng yaqin insonlaringiz yig'ilish kerak ekan. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Qarang, eng dunyoda chiroyli bo'lgan narsa bu albatta mana shu onajonlarimizning duosi. Ona duo qilur, biz baxtli. Hamisha bizni Alloh panohida asraydi. Albatta, mana shu nevarangiz baxtli bo'lsin deymiz. Xudo xohlasa kelgusi yil siz ham kuyovning uyiga bitta emas, ikkita beshik tayyorlab qo'yasiz. Kelgusi yil mana shu oilada qo'shilish Hasanjon Husanjonga kelsin deymiz. Sizlardan katta beshik to'ylar, bizdan esa san'atkorlardan hamisha xizmat bo'ladi deymiz. Yana bir bor Munira opajon, sizni ham tabriklaymiz mana shu baxtli oqshomingiz bilan, baxt kechangiz bilan. Mana shu yerda yig'ilgan barcha mehmon va mezbonlarimizni ham xonadonda mana shunday ajoyib to'y tantana bo'lsin deymiz, hamda mana shunday ajoyib kunlarni ham qabul qilasiz. Bugun mana shunday siring gullar do'koni nomidan barchangizni qo'llab-quvvatlaymiz. Yana bir bor muborak bo'l deymiz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Mudros qarsaklaringizdan emasdan. Aziz mehmonlar, mana shu insonlarimiz, aziz insonlarimizdan bir ajoyib tabrik so'zlarini ham qabul qilib olsak, keyin esa to'yimizni chiroyli qilib, raqslar bilan davom ettirsak, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Hammalaringni
Ну что ж, еще раз здравствуйте, уважаемые наши подписчики. Как вы видите, мы были недавно в Урбуте, а теперь в Самарканде. Ресторан Марджон. Свадьба. Зайдем, увидим, что будет дальше. Поехали.